Sotuvga kelgan накидка larimizni ham zo'r qilib beramiz, qizlar. Mana shu cho'ko расцветка miz qolmagan edi, juda ko'pchilik kutishuvdi, qizlar. Sotuvga keldi. Xohlasanglar, yubka bilan подбор qilib olsanglar bo'ladi, xohlasanglar, султанка miz bilan ham. Qaranglar, qanaqa zo'r tushgan. Xohishligiga qarab лук qilib kiyib olsanglar bo'ladi, qizlar, judayam chiroyli. Keyingi новинка modelimiz нежно голубой kombinatsiya qilingan chiroyli jinsi kombinatsiyamiz, qizlar. Mana ручная работа larni chiroyliligini qaranglar. Ichlari полностью astarli bo'ladi, kiyganingizda европейский stil bo'lib turadi. Razmerlarimiz bor. Yana bitta judayam chiroyli нежный modelimiz, ichlari полностью astarli, qizlar, eng zo'r качество. Qaranglar, качество si qanaqa zo'rligini, qizlar. Короткий varianti ham sotuvda. Buni ham qaranglar, qanaqa chiroyliligini. Bu ham повторно sotuvga keldi, juda ham kutayotganlar ko'p edi. Yana bitta, qizlar, yangi modelimiz нежно розовый, shunaqa chiroyli султанка miz, rosa chiroyli. Qaranglar, качество si ham premium. Bunimizni keyingi varianti. Xohlasanglar, yubka bilan, xohlasanglar, султанка bilan лук qilib kiyaversanglar bo'ladi, qizlar. Qatorlarimiz har doimgidek to'la. Qatorimizni обзор qilib beraman. Juda ham chiroyli qora modelimiz. Hammasini, qizlar, alohida video обзор lari ham postimizda bor, bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Натуралка kombinatsiyamiz, bunimizga серый yubkamiz ham, qaranglar, qanaqa zo'r tushgan. Yana bitta, qizlar, натуралка велюр materialdan juda ham chiroyli накидка miz, ulgurib olinglar. Assortiment bomba. Bizani накидка larimiz, qizlar, полностью original. Arzon variantlar bilan adashtirib qo'ymanglar, qizlar. Rosa chiroyli расцветка lari sotuvda, повтор повтор kelyapti bularimizni, ulgurib olinglar. Mana modelimizni qaranglar, qanaqa chiroyliligini.